Tabiiyki dunyoda o'z o'rni, nufuzga ega musulmon davlatlari elchilari bilan Xiva qonligi bosh vazirining uchrashgani, suhbatlashgani Chor hukumatiga yoqmasdi. Ayniqsa, Birinchi jahon urushi arafasida Chor Rusiyasiga raqib bo'lgan Turkiya davlati elchisi bilan mustamlaka xonlik bosh vazirining til topishishi chidab bo'lmas hol edi. Islom Xo'ja dunyo siyosatidan boxabar siyosatchi edi. Yetilib kelayotgan jahon urushini, dunyoda yangi geopolitik silkinishlar ro'y berishini anglagan, mustamlakachilikning poymonasi to'layotganini sezardi. Turkiya, Eron kabi nisbatan qudratli davlatlar bilan o'zaro iqtisodiy aloqalarni yo'lga qo'yish orqali arosatda qolgan Xiva xonligi o'z mustaqilligini qayta tiklashi mumkin deb bilar va ishonardi. Islom Xo'janing imperiya yuragida bu sayilda qo'rqmas